haqiqiy o'zbekona manzaralarga to'la bo'ladi. Zarqaynar turizm ko'chasiga keldik va bu yerni sizlar bilan birgalikda aylanamiz. Ketdikmi? Ketdik. Ushbu ko'chaga kirishingiz bilan sizni Zarqaynar ko'chasining 18-asrdagi freska tasviri kutib oladi. Buni qarang, buni qarang. O'zimning Toshkentim. Shunaqa. Do'stlar, buni qarang, mana bu freskada yurtimiz javohirlari, Buxoro, Xiva va Samarqand tasvirini ko'rishimiz mumkin. Shaharsozlik tarixiga ko'ra aholi yashaydigan ko'chalarning markaziy qismida mana shunday ariqlar qurilgan va bu ariqlardan yomg'ir suvlari, qor suvlari oqib o'tgan va aholi doim ushbu ariqlarni toza saqlashga harakat qilishgan. Siz bu haqda bilarmidingiz? Mana bu esa uchar gilam desam ishonmang, lekin ishoning, bu yerda turistlar haqiqiy o'zbekona muhitdan zavq olishyapti. O'zbek milliy san'atida anor nimaning ramzi ekanligini bilasizmi? Oila ramzi. Oila bizda eng muqaddas qadriyat hisoblanadi. Bizning tariximizda xonlarning saroylari mana shunday ko'rinishda bo'lgan. Chiroyli. Bu ko'chalarda tarix sahifalarini, tarix qiyofasini saqlab qolishga harakat qilishgan. Mana bunday somon suvoqli devorlar, tor ko'chalardan uyga kirib borishlar. Buning barchasi haqiqiy tarix. Bu mahallaning yana bir tarixiy ahamiyati, bu yerda 19-asrga oid arxitektura yodgorligi Oxunguzar darvozaxonasi joylashgan. Bittadan ovozini eshityapsizmi? Eshityapsizmi? Xuddi o'zbek tilida sayrayotganga o'xshaydi. Rahmat, yaxshi keldik, rahmat. O'zbekimizda qayerga borsak ham birinchi bo'lib choy ichamiz va choyni 3 marotaba qaytaramiz. Lekin bu ko'chada o'tirib choy ichishni gashti boshqacha ekan. Tasavvur qiling, bu davrlar aro eshik va biz hozir 20-asrga o'tamiz. Ketdik. Ishoning, hattoki o'sha davrdagi hidni his qilyapman. Bu yerda qandaydir milliylikning hidi bor. Mana bularni qarang. Bu jonimning shunday kavishlari bo'lardi. Eshik. Mana bu jihozni qarang. Menimcha uni yoshi menikidan ancha katta bo'lsa kerak. Oftoba. Mehmonlarni mana shu oftobadan qo'llariga suv quyib kutib olishgan. Biz mahallaning aholi yashaydigan qismiga keldik. Siz bu manzarani faqatgina kinolarda ko'rgansiz. Keling. Juda ham tor qurilgan. Buni ikkita sababi bo'lgan ekan. Birinchi sababi xavfsizlik nuqtai nazaridan, ikkinchisi esa issiq iqlimdan saqlanish maqsadida. Men u yerga boraversam yo'limni yo'qotib qo'yaman. Zarqaynar ko'chasi chiroqlari yondi. Menimcha bu yerda tungi manzara ham juda ham chiroyli bo'ladi.
ko'chadan chiqar ekansiz, Hazrati Imom maqbarasining mana bunday go'zal freskasi sizni kutib oladi. Ko'chaning so'ngida esa muhtasham islom sivilizatsiyasi markazi sizni qarshi oladi. Toshkentdagi islom sivilizatsiyasi markazi joylashgan hudud milliy o'zligimizni targ'ib qiluvchi mana shunday so'lim maskanga aylangan. Yo'lingiz tushsa siz ham albatta keling. Men esa tomosha qilib to'ymayapman. Ko'rishguncha.